Assalomu alaykum, hammaga ishlaringlar yaxshimi, qadrdonlar. Bugun mana katta yo'l zakaz qilgani keldik. Xudo xolasa hozir katta yo'l zakaz qilganidik, to'g'rirog'i tayyor bo'libdi. Shuni bir ko'rsatib, xudo xolasa sizlarga jabzor qilishga harakat qilamiz. Kam xatolar uchun oldindan uzr so'raymiz. Manzil Andijon shahar, Maloshni deylar ekan, metal temir bozor ekan, katta baza ekan. Qolgan joylar to'g'risi imkon bo'lmayapti video qilgani. Xudo xolasa bir yana agar qiziqishlar bo'lsa yozasizlar, kommentariya shunda bir video qilamiz xudo xolasa. Mana ukamiz qizimiz do'kondan reportaj. Xudo xolasa narx-navolarni ham chiqaramiz. O'zini katta yo'lim tayyor bo'lgan shunaqa kelgani. Ommam uchun ekan bular. Kitoblimi, kitoblimi shunaqasi ekan bu. Hammam uchun pechkalar ko'proq ekan hozirgi vaqtda. Mana qadrli do'stlar, katolimiz tayyor bo'lsa, xudo xolasa. Metal 8 ga 4 mm'li ekan. Ichi mana xudo xolasa. Ichki burdalari mana. Ariston uchun joy bu. 4 kitoblik. Hozir bu yerdan teraxotlar qo'yiladi, podacha obratka, apatologiya. Ichlar tozalanish uchun. Bu yerda o'tloq qiladi, bu yerga hozir kuldon qilinadi. Ukamiz kuldon qilish jarayoni hozir. Gaplar. Kimda yana tushunmagan savollar bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar. Hozir akalar boshqa pechkalar bo'lgan ruxsat berishmadi, to'g'riroq pastakat qilingan deb. Men o'zimni katta yo'limligi uchun shuni olgan ruxsat berdim. O'zim zakaz qilganman. Ustaga, ustaga. Metal nechiligida? Bo'lsa kerakmi yo ukarimmi? Siz qilarga qildingizmi? Moliklardanmi? Mana do'stlar. Ukarim 4 bo'lsa kerak deyapti. To'g'ri. Lekin 4 daqiqa beramiz deb va'da qilgan. 4 bo'lsa. Narxiga ketsak 1 million 500 000. Kechganimiz perexod qo'yilgan joylari bir yo'l buni ham ko'rsatib o'taylik dedik. Bu hozir chiqish bo'lyapti. Pastidagi kirish. Nasosdan kirish, suv kiradi, bundan chiqadi. Bu datchik uchun, temperatura uchun. Jot aka. Bu datchik uchun bo'lyapti. Qolganini endi xudo xolasa pechkani ustanovka qilib, buni ulaganda ko'rsatamiz. Shunaqa Ariston uchun joyi. Mana xudo xolasa Ariston olib kelsak uni ham qo'yamiz, uni ham ko'rsatamiz. Hozir pechkani kuldon. Pechkani yasattirdik, qolganini hamma yoqda o'zimiz qilyapmiz, usta yollamasdan. Foydali video bo'ladi degan umiddamiz. Savollar bo'lsa kommentariyaga yozasizlar. Xudo xolasa javob beramiz hamma yoqqa.